23 kraskasichi? Yo'qda, kraska. Rangchasi juda ham zo'r holatda. Qirilgan, chizilgan joychalari yo'q ekan. Uzoqdan ko'rib keldikda shu mashina. Qancha yurgan bu aka? Yo'qda, qirilgan yo'qda, 31 ta bo'ldi. 31 ming yurgan. Yangi turibdi. Propan. Bu o'ziniki ham probegi. Pultlar qo'yilgan ekan. Boy ustiga qo'ygan. Mana bu orqalarning holati. Hech kimdan 2023. Bu texpasport ham 23 mi? 23. Ha, bagajlarning holati. Gap yo'q, mashina gap yo'q. Zo'r, zo'r. Mana mejikari bor. Mejigari ham bor ekan. To'rtta yumshoq balon qo'yilgan. Nima kamchiligi aka? Bironchalik kamchilik yo'q. Hech qanaqa kamchilik yo'q. Yo'q, beraman. Kamchilik bo'lsa, qilib beraman agar bo'lsa. Pitno mitnosi yo'q, ha? Hech ikkita petno yo'q, bitta chizilgani yo'q bunday. Chizilgani yo'q. Hayvon tayyor turdi. Misol loy bo'lib qoldi. Bu nasiya ham berasizmi, faqat naqdmi? Yo'q, narxi. Avtokredit ham chiqatasiz, ha? Chiqaradi. Bu ulush nechi pul aka? Savdosi yo'g'ini ayting bo'ldi. Endi men 13,5 so'radim. Bu ulushni ayting bo'ldi, savdosi yo'g'ini ayting, tamom. Vaqt ketyapti, ayting. 13 beraman. 12 700 berasizmi? 800 qilsin mayli.